Assalomu alaykum. Menimcha, tugayotgan haftaning eng muhim voqeasi o'qish boshlangani bo'ldi. Albatta, siyosat sahnasida va davlatchilik faoliyatida kuzatilgan o'ta muhim voqealarni emas, maktabda o'qish boshlanganini oldingi planga chiqazayotganim balki g'alati. Lekin ana shu tugayotgan haftada maktabga ilk qadam qo'ygan bolamizning totli hayajoni va so'nmas quvonchi emasmi davlat siyosatining asosiy maqsadi va natijasi. Umuman olganda tugayotgan mehnat haftasi mobaynida mamlakat axborot makonida ikkita asosiy mavzu ustunlik qildi menimcha. Sud huquq tizimi mavzusi va yana ta'lim mavzusi o'qish boshlangani munosabati bilan. Ana shu ikki masalada alohida to'xtalib o'taman. Undan avval esa tugayotgan haftada elning og'zidan tushmagan boshqa mavzu haqida. Va bu mavzuga o'tishdan oldin bitta qiziq ma'lumot. Dunyodagi 70 ga yaqin shaharning nomi yangi degan so'z bilan boshlanadi. Mana eng taniqlilari. Angliyada Newcastle, Amerika Qo'shma Shtatlarida New York, New London, Hindistonda New Delhi, Meksikada Nueva Italia, Nueva León, Rossiyada Novaya Ladoga, Novoy Oskol va hokazo. Ana shunday yangi so'zi bilan boshlanadigan shahar endi O'zbekistonda ham bo'ladi. Yaqin kelajakda azim poytaxtimiz yanada azimlashadi, kengayadi, yangilanadi. Toshkentning qoshida yangi Toshkent bunyod etiladi. Toshkent mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi poytaxt shaharlar ichida aholi zichligi shohsupasining 3-chi pog'onasini egallab olgan bo'lsa-da, aholisi hamon o'sganidan o'sib, yildan-yilga zichlashmoqda. Odam ko'paydi degani esa ko'chada avtomobil ko'paydi degani, bino ko'paydi degani, poytaxt bo'yiga o'sib ketayotgani, havo yetishmayotgani, xullas ekologik, emotsional, kommunal, sotsial jihatdan ancha muammoli vaziyat. Shuning uchun ham davlat boshlig'i yaqin 10-15 yildan keyin bugungi zichlikning o'ta salbiy oqibati bilan to'qnash kelishini kutmasdan bugunning o'zida puxta o'ylab ish boshlash lozimligini aytgandi va yangi Toshkent loyihasini ishlab chiqish vazifasini qo'ygandi. Hamkasbim bo'lajak yangi Toshkent qiyofasini g'oyibdan bo'lsa-da tomosha qilishni poytaxtimiz o'tmishining eng pastki qismidan boshlash uchun Toshkentning tepasiga, Shoshtepaga chiqdi. Yodgorliklar o'sha davr silsilasini namoyon etadi. Ko'hna Choshtepa boqiylikdan so'z ochadi. Dastlabki Toshkent miloddan avvalgi 2-1 asrlarda shahar qiyofasini olgan Jon arg'i bo'yidagi ushbu Choshtepa bilan chambarchas bog'liq. Toshkent shahar sozligining 2-chi davri esa miloddan avvalgi 3-chi asrda bunyod etilgan va poytaxt maqomini olgan 1012 bog'lanadi. Va turli davrlarda, asrlarda bu hududlar turli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilgan. Ammo 32 yillik tariximizda ilk bora yangidan tashkil etilayotgan, qurilayotgan yangi Toshkent loyihasi esa nafaqat Toshkent, balki butun mamlakat shahar sozligida yangi davrni boshlab beradi menimcha. Ha, yangi Toshkent, yangi davr shiddatiga hamohang qadamlar. Dunyo arxitektura yutuqlari asosida yangi markaz qurishga kirishilmoqda. Zamonaviy va innovatsion yechimlarga tayangan xalqchilar. Qaysi odam uchun qulay bo'lishini ta'minlashga yo'naltirilgan. Bu juda katta bir ish, juda katta bir mablag'lar, juda katta bir mehnatlar evaziga bo'ladi. Yashab turgan shahri aholi punktida qadri balandligini his qilish kerak. Bunaqa loyiha hali bo'lmagan. Prezidentimiz shu
ishga boshchilik qiladigan bo'lsalar, demak haqiqatan go'zal va chiroyli shahar bo'ladi. Jahon standartlariga mos keladigan yangi konseptual loyihamiz bir necha variantlar ishlab chiqildi va hurmatli prezident tomonidan eng maqbul va bizni xalqimizga va kelajagimizga xizmat qiladigan eng mukammal variantlardan biri tasdiqlandi. Zamonaviy shaharsozlik tendensiyasida barqaror shaharsozlik degan tushuncha bor. Bu degani shaharda yashovchi aholi xavfsiz, qulay va yashab turgan shahri aholi punktida qadri balandligini his qilishi kerak. Aynan yangi Toshkent shahri ham inson qadri uchun loyihalashtirilgani, inson birinchi o'rinda turishi, keyin boshqa faktorlar inobatga olinganligi bilan farqlanadi. Kelajakning ideal shahri yangi Toshkent. Har bir qadamda texnologiyalar kutib olishi aytilmoqda. Ular yagona ekotizm hosil qilib, inson hayotining barcha jihatlari uchun javob beradi. Jamoat transportida harakatlanishu, svetofor chirog'idan tortib, chiqindining qayta ishlashigacha deyishmoqda mutaxassislar. Aqlli shahar tushunchasi asosan texnologiyaga tayangan. Ya'ni bu shaharni shu hozirgi kundagi mavjud texnologiyalarga va bundan keyingi kelishi mumkin bo'lgan, kashf qilinishi mumkin bo'lgan texnologiyalarga moslashtirish nazarda tutilgan. Ma'lumotlarga tayanadi. Shu ma'lumotlar borligi uchun ham aqlli deyiladi. Shaharda insonlarning faoliyati jarayonidagi har qanday ma'lumotlarni yig'ish, ularni tahlil qilish va tahlil natijasida chiqib kelgan ma'lumotlar asosida shaharni to'g'ri yo'nalishda boshqarish. Bunda insonlarning harakati, avtomobil harakati, jamoat transportidan foydalanish darajasi, havoni ifloslanganlik darajasi, shaharning qaysi hududida, qaysi darajada havo ifloslandi, shahardagi havo haroratini o'zgarishi, bundan tashqari aqlli svetoforlar degan tushuncha bor. Ya'ni bunda ko'chalardan harakatlanayotgan avtomobil oqimini ko'p yoki kamligiga qarab, zichligiga qarab svetoforlar shu oqimga moslashib boradi. Bu aqlli texnologiyalarning hammasi bu shaharda istiqomat qiluvchi odam bo'ladimi yoki shaharga ishlagani yoki sayr qilgani kelgan odam bo'ladimi, ahamiyati yo'q. Har qaysi odam uchun qulay bo'lishini ta'minlashga yo'naltirilgan. Yangi Toshkent uchun Yuqori Chirchiq va O'rta Chirchiq tumanlaridan 19720 gektar yer tanlab olingan. Birinchi bosqichda 2,5 ming gektarda 100 ming aholi uchun uy-joylar va infratuzilma obyektlari qurish rejalashtirilgan. Bu masala esa loyiha tashabbusi korning doimiy e'tiborida. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent bosh plan litida bosh reja loyihasi bilan tanishdi. Biz agar buni boshlamasak, Toshkentda 5 yildan keyin o'sha odamlar yashamaydi. Sizlarni tashkilotlaring shu proyektga mosmi yo'q? Suvlaring, yo'llaring, uylaring, hamma narsa. Bizda mana shu 32 yil O'zbekiston tarixida birinchi marta biz namunaviy jahon standartlariga mos loyiha qilyapmiz. Bu 300 yil, 400 yilga qolish kerakda bizni nevaralarimizdan evara, chevara va hokazo. Bizdan keyingi avlod ham buni davom qilish kerakda. Taqdimot qilinganidek, yetakchi xorijiy kompaniyalar jalb etilib, rivojlangan mamlakatlarda muvaffaqiyatli sinovdan o'tgan amaliyotlar asosida bosh reja, tarmoq rejalari va manzilli dasturlar ishlab chiqilmoqda. Bu loyiha nafaqat yangi manzil, balki tevarak hududlar infratuzilmasi uchun da birdek manfaatli bo'ladi menimcha. Yangi Toshkent aqlli va bog' shahar bo'lishi aytilmoqda. Boshidan hurmatli prezidentimiz shu topshiriq berganlarida tabiat bilan yaqindan muloqot qiladigan va o'zimizdagi o'sha eski urf-odatlarimizga tayangan holda mahalla hamjamiyatini, jamoatchilikni bir-biriga yaqinlashtiradigan, ulfat qiladigan shahar ko'rish xolavonman deb topshiriq bergan edilar va buning uchun eng qulay joyni tanlab bergan edilar. Buni barcha ekologlar ham, barcha mutaxassislar bu tanlangan joy bo'yicha o'zini ijobiy xulosasini berdi. Ikki daryo oralig'ida quriladigan bu shahar ham bizani quruq yozimiz, ham qishimizda aholiga mayinlik beradigan, ya'ni shamol yo'nalishlaridan tortib quyosh chiqishi, quyosh botishigacha hisobga olingan barcha tendensiyalarni inobatga olgan holda loyihalashtirilgan. Shuningdek, shaharda ishbilarmonlik va innovatsiya tumanlari, ta'lim, tibbiyot va turizm klasterlari bo'ladi. 420 gektar maydonda markaziy bog' mavzelar orasida sun'iy kanal va ko'llar, Chirchiq va Qorasuv daryolari bo'yida sayilgohlar tashkil qilinib, odamlarning dam olishi uchun so'lim sharoitlar yaratiladi. Toshkentning yashil belbog'i loyihasi shu joydan boshlanadi.
Ayni paytda men turgan bu yerlarga yana ham aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Chirchiq daryosi atrofiga Avesto kitobida muazzam va muqaddas deya ta'rif berilgan ekan. Va xuddi mana shu yerlarda yaqin kelajakda yangi Toshkent bino bo'ladi. Loyihaga ko'ra maktablar, bog'chalar, universitet, kutubxona va umuman olganda aholi uchun xizmat qiladigan turli inshootlar, osmonupar binolar qad rostlaydi va bu hududlar yana o'sha muazzamlikni qayta kasb etadi. Bunaqa loyiha hali bo'lmagan. Bunaqa loyiha bo'lmagan. Mana hozir 20 ming gektar joyiga mo'ljallanmoqda. Chirchiq daryosi bilan Qorasuv daryosining orasida. Bu tekis joyda hali vertikalni planirovka deymiz, u ham tekis, keyin suvlar yaqin, havosi ham mutadil, juda ham yaxshi. Mana shunaqa loyiha qilish uchun juda ham ideal joy tanlangan. Yashil shahar bo'ladi. Keyin ekologiya sifatida masalan transport ham ekologik bo'ladi. O'sha shosh, binken bo'lgan o'sha o'zani qadrdon Toshkent deymiz. Shu elementlar shunda ishlatiladi. Qadimiy va navqiron Toshkent uyg'unlashadi. Bizani xalqimiz yashash tarziga to'g'ri keladi. Masalan, bizda tepa to'ri degan tushuncha bor. Mehmon kelsa, boshqa kelsa tepa to'riga qo'yadi. Bu nima degani? Bu bizga uchun qadrli bo'lgan binolar, masalan, biz bibliotekamizni pastga qo'yib qo'ya olmaymiz, kutubxonamizni yoki teatrimizni pastga qo'yib qo'yib, chunki me'moriy qadriyati baland bo'lgan binolarni joylashuv, yerlashuv qadriyati ham baland joyda turishi kerak. Bu narsa bizning millatimizga xos narsa. Buni boshqa chet el arxitektor bir Angliyadan keyin yoki bir Koreyadan, bir Xitoydan keyin odam topib berish qiyin bu narsa. Shuning uchun bu arxitektorlar bu loyihalarni albatta to'g'rilab moslashtirdi. Eng yaxshi moslashgan loyiha va hozirgi mavjud Toshkent bilan integratsiyasi juda katta savol bo'lib turgan edi. Bu ertaga biz to'g'ri buni yangi Toshkent deb nomlaymiz. Lekin bu o'zi bilan eski Toshkentni ham yangilab olish kerak edi. Bitta jarayonda bu ikkalovi bitta qon, bitta arteriya bo'lib ketish kerak edi. Ya'ni tikilish kerak edi shahar, eski shahardan yangi shahar. Bu alohida shahar, u alohida shahar bo'lib qolishi maqsad qilmaganlar prezident. Prezident maqsadlari yangi shahardagi yangi g'oya, yangi kuch, yangi g'ayrat eski shaharni ham o'zi bilan tortib olib ketish kerak edi. Buni o'sha hozirgi mavjud Toshkent bilan birlashgan loyiha, o'sha Buyuk Britaniyani Crossworks degan kompaniyasi ishlab chiqqan loyiha. Prezident o'zlari ham shuni tanladilar va buni 20 dan ortiq xorijiy va boshqa bir nechta mahalliy tashkilotlarni xulosalari ham o'zi shu loyihaga yuqori baho berilgan edi. Aqlli shahar qurilmalar o'zaro aloqada, tashqi olam bilan inson ishtirokisiz, biroq uning farovonligi uchun xizmat qiladi. Maktablar, bog'chalar, poliklinikalar, madaniy hordiq chiqarish, parklar, ko'ngilochar har xil tadbirlar uchun borish kerak bo'lgan obyektlarimiz, ya'ni shu konsepsiyasi asosiy g'oyalarimizdan bittasi insonlarni yayov yurish masofasida, bu 15 daqiqalik yurish masofasi 1200 metrda ijtimoiy obyektlarni joylashuvi nazarda tutilish. Ya'ni bunda shaharda ochiq havoda kundalik hayotda qondirish kerak bo'lgan ehtiyojlarni shu yurish masofasida qondirish nazarda tutilgan. Bugun dunyo xalqaro standartlari 8 teri 10 kvadrat metrdan kam bo'lmasligi kerak aholi jon boshiga. Hozir biz yangi shaharda 20 teri 30 kvadrat metr aholi jon boshiga yashillikni nazarda tutganmiz. Bu shaharni bog' shahar qilib yuboradi o'zi. Umumiy balans olganimizda ertaga eski mavjud Toshkent bilan yagona balansda chiqartirganimizda bu xalqaro normalardan ancha baland bo'lib, umumiyda 12-13 metr kvadrat aholi jon boshiga yashil maydon to'g'ri keladi. Tropik shaharni klimatiga yaqinlashtirgan, ya'ni shaharni butun istalgan nuqtasidan 20-25 minutga yurib, sohil bo'yiga tushishingiz mumkin. Kundalik inson hayoti uchun kerak bo'ladigan barcha xizmat turlari, sport maydonchalari, bolalar maydonchalari bilan ta'minlangan sohil bo'yida siz bemalol ham madaniy hordiq chiqarishingiz mumkin, ham sog'lig'ingizni tiklashingiz mumkin. Qulaylik, tejamkorlik, faol iqtisodiyot va ijtimoiy hayot. Buning uchun transport tarmoqlari poytaxtimiz bilan bog'lanadi. Transport logistika masalasi bo'yicha Janubiy Koreyadan, Germaniyadan, Turkiyadan jalb qilinib, avvalambor hozirgi mavjud Toshkent shahrini makro modeli deydi, ya'ni transport modeli yaratildi. Ikkita metro liniyamizni yangi shahar bilan bog'landi. Bu Buyuk ipak yo'li bekati bilan va Do'stlik metro bekati bilan yangi shaharga 30-35 minutda metroda yetib kelish imkoniyati yaratiladi. Bu aholi uchun albatta juda katta qulaylik bo'ladi. Avtomobilda kelishga ehtiyoj ham qolmaydi. Endi ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan savollar, qurilish ishlari qachon boshlanadi? Qurilishlari qachon boshlanadi degan savol yaxshi savol. Qurilishlarni o'zi ikkita qismga bo'lib ko'rishimiz kerak. Birinchisi shaharni tegidagi qurilish, ikkinchisi ustidagi qurilish.
birinchi avvalambor biz shahar tegini qurishimiz kerak. Shuning uchun birinchi infrastruktura bilan logistika qurilishlarini hozir uje yo'ldan boshlaganmiz. Birinchi yo'l, yo'l bu madaniyat, yo'l bo'lmasa hech narsa qilib bo'lmaydi. Yo'ldan boshlaganmiz va albatta yo'ldagi infrastrukturasini ham hozir loyihalashlarni oxiriga yetkazamiz. Uni ham faol ravishda oktyabr oyidan boshlaymiz. Undan keyin yer ustidagi haqiqiy qurilish haqida gapirsak mana. Xullas yangi manzilda yondashuvlar ham yangicha bo'ladi. Muhimi bu o'zgarishlar odamlar hayotida o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatadi. Bu yangi Toshkent haqidagi yurtdoshlarimizning fikrlari. Hozirgi kunda Toshkent shahrida albatta aholi soni juda ham ko'payib ketdi. Yashayotgan, ishlayotganlar qariyb 5 million odam tashkil qiladi. Endi albatta bu o'zgarishlar o'z-o'zidan bir boshqa bir ehtiyojlarni talab qiladi. Juda ko'p muassasalar, binolar qurilgan hisobiga o'sha shahardagi infratuzilma tarmoqlariga juda katta yuklama bo'ldi. Albatta buni yurtboshimiz oldindan ko'rib, bugungi kunda ona o'sha boshqa bir yangi bir Toshkent shahrini barpo qilish haqida rejalashtirdilar. Kuni kecha men o'sha taqdimotni eshitib, ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Bu juda katta bir ish, juda katta bir mablag'lar, juda katta bir mehnatlar evaziga bo'ladi. Men juda ham quvondim. Bugun ularni bu ishlarni amalga oshirishdan maqsad xalqi yaxshi yashasin. Ularning ijtimoiy hayoti yaxshi bo'lsin. Xalq rozi bo'lib yashasin degan fikrlarni oldinga suradilar. Maqsad shu odamlarimiz uchun bir so'lim sharoit oromgohlarini tashkil etishdan iborat dedilar. Albatta bu har bir maqsadni amalga oshirishda avvalo mana shu yurtboshimiz xalqimizning dardi tashlarini o'ylab, ularning kelajagini o'ylab 15-20 yil avval mana shu belgilab qo'yish kerak, mana shu rejani amalga oshirish degan edilar. Davlatimiz rahbarining bugungi qilgan bu oqilona rejalari bugun biz uchun juda ham kerak edi. O'z vaqtida, o'z o'rnida bu rejani rejalashtirdi, loyihani albatta buni ulkan loyihani amalga oshirishda biz tilakdoshmiz. Men juda xursand bo'ldim, chunki agar prezidentimiz shu ishga boshchilik qiladigan bo'lsalar, demak, haqiqatan go'zal va chiroyli shahar bo'ladi. Hamma sharoitlar bo'ladi. Biz o'sha aprel oyida prezident bilan uchrashuv bo'lganda men ham qatnashganman. O'shandan beri shu loyihani orzu qilyotdim. Endi xudo xolasa shu kunlarga yetib borib shu shaharni yengilliklardan, go'zalligidan va zamonaviyligidan bahraman bo'lish niyatim bor. O'lka arxitekturasi o'lkaning toshlarida ifodalangan tarixi deyishadi. Chunki har bir inshoot davr ruhiyatini, turmush tarzini va binokorlikni aks ettiradi. Demak, yangi O'zbekiston tarixida yangi davrni boshlab beradigan yangi shahar ham 100 yillar davomida avlodlarga xizmat qilsin. Maqsad ham shu aslida. Demak, aytishimiz mumkinki, yangi Toshkent 21-chi asr o'zbek qurilishida renessansni boshladi. Ha, bizning maqsadimiz ham shu, aynan yangi Toshkent loyihasi bilan zamonaviy O'zbekiston arxitekturasi va shaharsozlik qanday bo'lishini ko'rsatish. 32 yillik mustaqil tariximizda birinchi marta bunday shahar quryapmiz. Bu shahar 100 yillab xalqqa xizmat qilishi kerak. Shavkat Mirziyoyev. Muallim bilimli, boy himmatli, qozi adolatli bo'lgan joyda unum va o'sish bo'ladi. Bugungi tilda aytsak, maktab, biznes va sud yaxshi ishlasa, jamiyat ham, davlat ham kuchayadi. Boya va'da qilganimdek, huquq va ta'lim masalasiga o'taman. Sud huquq sohasi haligacha yangilanishga eng muhtoj soha bo'lib qolmoqda. Lekin quvonchli joyi shundaki, bu sohada muz joyidan ko'cha boshlagan. Ya'ni sudyalar, advokatlar, prokuratura va tergov tizimidagi juda ko'plab muammolar bitta-bitta taftish qilinib, yechim topayapti. El ichida sudga nisbatan necha yildan buyon saqlanib kelgan ishonchsizlikni yo'qotish oson emas. Lekin sud tizimi mustaqil bo'lmas ekan, jamiyatda o'sish bo'lmaydi. Ayniqsa shu masalada O'zbekiston yetakchisi hamisha qat'iy pozitsiyada bo'lib kelmoqda va sud islohoti izchil bo'lishini talab qilmoqda. Buning natijasi ko'pchilikka kundek ayon. Bittagina misol.
2007-2015 yıllarda atigi 100'dan sal ko'p shaxs oqlangan. 2016-2022 yıllarda 4764 nafar shaxs. 2023 yılının 8 oyida esa 923 shaxs oqlandi. Yelkasidan tog' ag'anadi. Bu xalqimizning sudga, adolatga ishonchi paydo bo'lyapti degani. Umuman sud huquq tizimi qanday yangilanmoqda va yaxshilanmoqda? Shu haqida hamkasbim lavhasi. Menimcha, mavzuni kadrlar masalasidan boshlaganimiz ma'qul. Chunki sud inson taqdiri bilan bog'liq ekan. Qaror chiqaruvchining ham, ijro etuvchining ham yuksak malakaga ega bo'lishi, adolatli va har qanday vaziyatda ham xolis bo'lishi o'ta muhim. Bugun sudyalarni saylash va tayinlashda esa sudyalar oliy kengashi faoliyati bosh mavzudir. Sudyalarning lavozimlariga nomzodlarni saralash va tayinlashning yangi tartib-taomillari joriy etildi. Sudlar mustaqilligi va faqat qonunga bo'ysunishni ta'minlashda sudya lavozimida bo'lishning ilk marotaba 5 yildan keyin 10 yillik muddatini va so'ng muddatsiz davrning belgilanishi muhim ahamiyat menimcha. Chunki sudya lavozimida bo'lishning ushbu tartibi sudyadan zimmasiga yuklatilgan vazifani namunali va vijdonan bajarishni talab etishi bilan bir qatorda lavozimiga keyingi muddatga qayta saylanishi yoki tayinlanishi o'z vazifalarini namunali ado etgach keyinchalik 10 yilga va hatto muddatsiz davrga saylanishi yoki tayinlanishi uchun rag'batlantiruvchi qoida ham bo'lib xizmat qiladi deyish mumkin. Mana shu zalda kengash majlisi o'tkaziladi. Nomzodlarni chaqirib suhbat qilamiz. Kengashning barcha a'zolari 21 nafar a'zosi nomzod bilan suhbat qiladi. Endi ilgari xona yopiq bo'lgan, eshik yopiq turgan, hech kim bilmagan nima savol berilyapti, qanday savol berilyapti, kimgadir ko'proq savol, kimgadir kamroq savol va bu har xil shubhalarni olib kelgan. Endi mana shu hammasini oldini olish uchun birinchi qilgan ishimiz kengashda biz o'sha suhbatda beriladigan savolni elektron bilet dasturini joriy qildik. Mana ekranda ko'rib turish mumkin. Ya'ni ikki xil nomzodimiz bor, sudyalikka nomzod, ya'ni ilk bor sudyalik nomzodi bor, ya'ni birinchi marta tayinlanadigan nomzodlar. Va navbatdagi muddat keladi. Sudya ishlab turganda rotatsiya bo'ladi, boshqa joyga o'tadi. Ana shu ularga alohida savollar beriladi. Ixtisosligini tanlaydi. 4 xil ixtisosligimiz bor. Mana fuqarolik ishlari bo'yicha bo'lsa, mana biletlar 1dan 50 gacha. Mana bittasini tanlasak, mana bir savol chiqdi. Bu aralashar, har kengash boshlanishidan bu avtomat aralashib ketadi. Kimga nima savol tushishini bilmaydi nomzod. Mana shu kengash majlisini biz translyatsiyasini yo'lga qo'yganmiz. Ya'ni nafaqat buni kelgan muqobil nomzodlar. Mana hozir tashqarida ko'rsak bo'ladi, kimlar qanday kuzatadi. Va biz buni video konferensiya aloqasi orqali butun viloyatlarga ulaymiz buni. Nomzodni ota-onasi ham ko'rib turadi, qarindoshlar ko'rib turadi. Qani bolam qanday javob beryapti? Farzandim, akam, ukam, turmush o'rtog'i hamma kuzatadi. Shaffof bo'ladi. Hozir bir ko'rsak bo'ladi mana. Zalda kutish zali, nomzodlar mana shu yerda kutib tayyorlanishadi. Mana kutubxonamiz ham bor va mana ekranda qaysi savol tushganini o'zlari ko'rib turadi va ovoz eshitiladi. Nomzod qanday javob beryapti? Sud huquq islohotida markaziy o'rinlardan biri advokatura institutiga tegishlidir. Kuchli va mustaqil advokatlar guruhi har kimning sudda vakillik qilishi va adolatli sudlovni olish huquqiga ega bo'lishini ta'minlaydi. Bundan tashqari, advokatlar kollegiyasining rivojlanishi sud tizimida professionallik va tezkorlikni oshirishga xizmat qilyapti. Hozirgi kunda statistik ma'lumotlarga ko'ra O'zbekistonda 5000 ga yaqin advokat faoliyat ko'rsatyapti. Bu esa o'rtacha 7,5 ming aholiga bir nafar advokat to'g'ri kelishini anglatadi. Taqqoslash uchun aytamiz. Ushbu ko'rsatkich bir advokatga Isroilda 136 nafar, AQShda 260 nafar, Germaniyada 500 nafar, Qozog'istonda 3932 nafar aholi to'g'ri kelgan. Menimcha, advokatlar yetishmovchiligi bu ularning keling buni mutaxassisning o'zidan so'rab bilsak. 2 yil staj talab qilingan advokatdan. Bu noto'g'ri narsa, chunki ko'p yoshli ham advokaturaga bormasdan boshqa sohadagi borar. Mana shunaqa bir qanaqadir sunniy to'sqinli 2008 yildan beri advokatlarning soni ancha kamaytirdi. 30 yoshgacha bo'lgan advokatlar soni juda ham kam. Hozirgi kunda o'sha 5000 advokatdan 2000 advokatlar u Toshkent shahrida joylashgan. Bu degani qolgan butun respublikamizga 2,5 ming advokat juda ham kamlik qiladi. Hozir esa, demak, mana hozir bu to'sqinlik olib tashlandi.
ko'p yosh advokatlar sohamizga biz ham soha advokaturaga qo'shilishga qaror qilishgan bilamiz. Shu munosabat bilan advokatura sohasida olib borayotgan islohotlarni yanada jadallashtirish va kadrlar yetishmovchiligini oldini olish maqsadida yangilangan konstitutsiyada advokatura bo'yicha alohida bob ham kiritildi. Bugun zamon rivojlanyapti. Zamon, makon, insondan ham ko'ra eng tez rivojlanayotgani bu texnika menimcha. Sud tizimida ham axborot kommunikatsion texnologiyalarni keng joriy qilish ayni davrning eng muhim va asosiy masalasi. Bu yo'nalishda ham soha mutaxassislari zamonga mos ishlash uchun barcha zaruriy choralarni ko'ryapti. Chunki endi sudlarda ham oldingidek qog'ozbozlik yoki inson omili aralashuvini keskin kamaytirish bosh mavzularga aylangan. Sudyalar o'rtasida ishlarni avtomatik ravishda taqsimlash, sudlarga masofadan turib elektron murojaat va sud hujjatlarini taraflarga elektron shaklda yuborish, ijro hujjatlarini elektron shaklda majburiy ijroga yuborish, shu bilan birga sud majlislarini audio va video yozuvdan foydalangan holda qayd etib borish, sud qarorlarini internet tarmog'ida e'lon qilish kabi zamonaviy yondashuvlar kirib keldi. Oliy sudda tashkil etilgan mana shu vaziyatlar markazida sudlarda ishlarni ko'rish bilan bog'liq holatlar onlayn tarzda monitoring qilib boriladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi elektron sud xizmatlari portali yangi talqini ishga tushirildi. Bu interaktiv xizmatlar fuqarolarimiz, jismoniy shaxslarga, yuridik shaxslarga, sud organlariga onlayn tarzda murojaat qilish imkonini beradi. Ya'ni sudga onlayn ariza yuborish. Bu ham mablag' tejalishi, ham ovoragarchilikni oldini oladi. Har xil murojaat turlari bor, ariza bor, shikoyat bor, o'shani namunalari ham joylashtirilgan. Davlat bojlarini to'lashga keladigan bo'lsak, o'sha sud ishi ko'rib chiqish uchun davlat boji to'lanishi kerak. Mana shu davlat bojlarini to'lash uchun kalkulyator ham ishga tushirilgan. Undan keyin sud jarayoni boshlangandan keyin har bitta jarayonni bo'lgan natijasi yuzasidan onlayn kuzatuv xizmati orqali ma'lumot olib tursa bo'ladi. Sud jarayonida masofadan ishtirok etaman desa, video konferensiya aloqa tizimi ishga tushirilgan. Ya'ni qayerda joylashganidan, qayerda ishtirok etishidan qat'iy nazar shunaqa imkoniyat yaratilgan. Sudlar o'sha jabrlanuvchi bo'ladimi yoki talabgor bilan video konferensiya aloqa orqali sud majlisini o'tkazishlari mumkin. 28 ta davlat idoralari tashkilotlari bilan 38 ga yaqin integratsiyalarimiz bor. Ya'ni o'zaro bog'liqligimiz bor. Oliy sudda o'zining axborot tizimlari bor. Ya'ni sud protsessual tartiblar elektronlashtirilgan, axborotlashtirilgan, raqamlashtirilgan. Elektron ariza kelib tushgandan keyin sudyalar o'rtasida ish avtomatik tarzda taqsimlanadi. Ya'ni odam ishtirokisiz, odam omilasiz. Ish ko'rib bo'lindi. Mana misol uchun video konferensiya orqali ko'rildi, qaror chiqarildi. Bu qarorlar internet tarmog'ida ham e'lon qilinadi. Qonunlarimizda sud va prokuratura organlariga adil sudlovni amalga oshirishga doir aniq vazifalar belgilangan va vakolatlar yuklatilgan. Davlat rahbarining joriy yil 16 yanvardagi adil sudlovga erishish imkoniyatlarini yanada kengaytirish va sudlar faoliyati samaradorligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni prokuratura organlari faoliyatida ham yangi yo'nalishlar shakllantirilishiga zamin yaratdi menimcha. Sababi shu farmonga asosan prokuratura organlarida jinoiy fuqarolik, iqtisodiy, ma'muriy sud ishlarini yuritishda prokuror vakolatini ta'minlash boshqarmalari, viloyatlarda tegishli bo'lim va tarmoqlari, tuman shahar prokurorlarining mazkur yo'nalishlar bo'yicha tegishli o'rinbosari va yordamchilaridan iborat ixtisoslashgan prokurorlar korpusi faoliyat yuritadi. Bu jarayon amalda bajarilyapti ham. Menimcha, bu shakllantirilish ijobiy samara beradi. Chunki endi prokurorlarning sudlardagi roli ham anchayin o'zgardi. Bunda prokuror sudga da'vogar sifatida da'vo ariza yoki ariza bilan kirib boradi. Masalan, joriy yilning o'tgan davrida prokuratura organlari tomonidan fuqarolik sudlariga 1400 dan ortiq 29 milliard so'mga yaqin zararlarni undirish va boshqa masalalarga oid da'vo arizalari kiritilgan va ushbu da'vo arizalari sudlar tomonidan ko'rilib qanoatlantirilgan. Prokuror qonunda belgilangan ishlarni ko'rishda ishtirok etadi, prokuror vakolatini ta'minlaydi. Masalan, shu davrda 4765 ta ishlar ko'rilishda prokuror ishtirok etib,
prokuror vakolatini ta'minlagan. Yangi tahrirdagi konstitutsiya xalq bilan, xalq ichidan yaratilgan qonun. Sud tizimiga oid ko'plab normalarning konstitutsiyada mustahkamlanishi eng katta yangiliklardan bo'ldi nazarimda. Chunki unda xalq dardi va fuqarolarning huquqiy manfaatlarini yuzaga chiqarish bilan bir qatorda huquqiy madaniyatini yuksaltiradigan jihatlar ham talaygina. Umum itiraf edilgan xalqaro normalarda mavjud bo'lgan habeas corpus akti yoki Miranda qoidalarining konstitutsiyaviy qonun darajasida ko'tarilishi bu har bir shaxsning adil sudlov orqali paymol bo'lgan huquqlarining tiklanishiga yana bir katta imkoniyatlar yaratadi. O'sha habeas corpus aktini oladigan bo'lsak, bu shaxsning erkinligini cheklash bilan bog'liq har bir qaror faqat sudning qarori bilan amalga oshirilishi belgilab qo'yilyapti. Miranda qoidalaridagi keladigan bo'lsak, har bir shaxs ushlangan chog'idan, o'sha uning huquqlari amalda cheklangan paytdan boshlab unga u sukut saqlash huquqiga ega ekanligi, u beradigan ko'rsatuvlar o'ziga qarshi dalil sifatida foydalanishi mumkinligidan xabardor bo'lishga haqli ekanligi borasidagi uning konstitutsion huquqlari u biladigan tilda oddiy va sodda tilda tushuntirilishi lozim bo'ladi. Odatda biz Miranda qoidasini televizorlarda ko'proq ko'ramiz, xorijiy filmlarda, ya'ni shaxsni ushlash jarayonida siz guvohlik berishga majbur emassiz. Agar hozir guvohlik bersangiz, guvohligingiz o'zingizga qarshi sudda dalil sifatida foydalanish mumkin, advokatdan foydalanish haqingiz bor degan tushuntirishlar berardi. Bugungi kunda esa aynan mana shu qoida o'zimizda, o'zimizning hayotda, amalda ham o'zining ifodasini topyapti. Va yana bitta jihat shundaki, agarda xodim Miranda qoidasini buzadigan bo'lsa, endi u to'g'ridan-to'g'ri konstitutsiyani buzgan hisoblanadi. Deylik, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan shaxs jinoyatda gumon qilinib ushlanayotgan vaqtida u shaxsga albatta uning huquqlari tushuntirilishi kerak va advokatdan foydalanish mumkinligi, sukut saqlash huquqi ega ekanligi albatta tushuntirilishi kerak. Nega deganda, shaxsni ushlash jarayonida ko'pincha u ruhiy bosim ostida, qo'rquv ostida, stressda bo'ladi va u bilmagan holda o'ziga o'zi qarshi guvohlik berib qo'yishi mumkin. Qaysi gapni aytsa u o'zining foydasiga yoki qaysi gapni aytsa o'zining zarariga xizmat qilishi mumkinligi aniq yetmagan bo'ladi. Bunday paytlarda u yaxshi sukut saqlagani ma'qul. Miranda qoidasi demak, shaxsni mana shunday o'ziga o'zi qarshi guvohlik berib qo'yishining oldini olishga xizmat qiladigan muhim qoida hisoblanadi. Biz bugun lavhamiz orqali barcha organlar faoliyatini va ulardagi yangiliklar haqida ma'lumot berishga harakat qildik. Sababi sudning adolligini ta'minlashda, fuqarolar huquq va manfaatlarini himoya qilishda, insonlar taqdirini qonuniy hal qilishda, qaror chiqarish va uni ijro etishda barcha huquq-tartibot idoralari bir-biriga zanjirdek bog'liq, bir-birini to'ldiruvchi omildir. Inson borki, adolatga tashna. Adolat esa qonunlar bilan o'rnatiladi. Ana shu qonunlarni bilish, o'rganish bilan bir qatorda fuqarolar o'zlarining huquq majburiyatlarini ham anglashi, bilishi zarur deb o'ylayman menimcha. O'z huquqini bilish haqida gap ketganida eng asosiy va eng muhim bo'lgan ikkita huquqimizni eslatmoqchiman. Yashash huquqi va yaxshi yashash huquqi. Yaxshi yashash yaxshi ta'lim olishdan boshlanadi. Yaxshi ta'limning ildizi esa yaxshi kitobdan va yaxshi o'quv uslubiyotidan suv ichadi. Menimcha, bugun davlatning kundalik ish jadvalidagi eng asosiy uy vazifasi ta'limni yaxshilash masalasi bo'lib qoldi. Ta'limda esa muammo ancha ko'payib qolgandi. O'quvchilar yuklamasi oshib ketgan, bino yetmayapti, kuchli va malakali muallimni topish qiyin va ana shunday muallimga munosib maosh masalasi ham kundalang. Zamon ancha oldinga o'tib ketdi-yu, maktabdagi kitob va uslubiyot halloslab yetolmayapti va hokazo. Davlat boshlig'i ana shu muammolarni bitta-bitta hal qilish vazifasini qo'ygach, bu sohada ham ancha-muncha muz joyidan ko'chdi. Natijada 700 mingta, ya'ni avvalgidan 15 karra ko'p o'quvchi joyi paydo bo'ldi. Shu o'quv yilida maktablardagi kompyuter texnikasini yangilash uchun 400 milliard so'm berildi. Yuqori sinflardagi darslar soni 16tadan 11tagacha tushdi. 6 million so'mdan 10 million so'mgacha maosh oladigan o'qituvchilar soni 23 mingga yetdi. Mingta o'qituvchi 10 million so'mdan oshiq maosh olayapti. Dunyoning 10 ga yaqin mamlakatidan chet tili o'zining ona tili bo'lgan 500 o'qituvchi jalb qilindi. Yana bitta eng muhim yangilik boshlang'ich sinflarning
darslik kitobları to'liq yangilandi. Yangicha yondashilgan holda yangilandi. Yangicha yondashuvning asosiy jihati shundaki, Prezident administratsiyasi huzurida tashkil etilgan ishchi guruh va ekspertlar tomonidan 1-4 sinf darsliklarini yaratishda 4K metodiga asoslanildi. 4K metodi nima degani? Ya'ni bu 1. Kollaboratsiya. Bolada jamoaviy ishlash ko'nikmasini shakllantirish. 2. Kommunikativlik. Odamlar bilan muloqot qilish ko'nikmasini rivojlantirish. 3. Kreativlik. Bolaning ijodiy va kashfiyotchilik qobiliyatlarini yuzaga chiqarish. 4. Kritika. O'z mustaqil fikriga ega bo'lish va uni ifoda etish, masalaga tanqidiy yondashish. Xullas, ta'lim tizimida intiqib kutilgan yangilanish boshlandi. Maktabdagi transformatsiya haqida jamoatchilik muhokamasi tinmayapti. Mana navbatdagi o'quv yilining ilk haftasi ham yakuniga yetdi. Yangi o'quv yilining yangiligi nimada? Maktabda va jamiyatda bu yangilik qanday qabul qilindi? Shu haqida lavhamiz. Bu yil uyidan ilk bor papka ko'tarib maktabga chiqqan bolakaylar soni naq 700 ming. Ushbu raqam avvalgi yillardan 15 baravar ko'p. Bularning orasida sizning ham jigaringiz bor. Har doim hamma narsaning yaxshisi bolalarga bo'lishi kerak. Ta'limda ham eng yaxshisini ularga berish uchun jiddiy harakat boshlanganiga bir necha yil bo'ldi. Tizimda hamma narsa tinimsiz yangilanyapti, o'zgaryapti, yaxshilanyapti. Maktabni bitirganimga uncha ko'p bo'lmadi. Atiga 7 yil, lekin shu 7 yil ichida tizimda shu qadar ko'p narsa o'zgardiki, yangiliklardan ortda qolmay yurish qiyin bo'lib qolyapti. Bu yilgi o'quv yilining 3 asosiy yangiligi bular: 700 ming o'quvchi o'rni, 500 nafar xorijlik o'qituvchi va yangi avlod darsliklari. Reportajda shularni ota-onalar, ustozlar va mutaxassislar bilan birga tahlil qilmoqchimiz. Ushbu o'quv yilidan 1 sinfga qabul qilingan 732960 nafar bolalar prezident sovg'asi 12 nomdagi o'quv qurollari bilan birgalikda yangi darsliklarni ham qabul qilib olishdi. Har xil anu oldingi kitoblardagi qalin emas, og'ir emas. Ham yupqalashtirilgan. Keyin yengilligida, qiziqarli topishmoqlari ham topiladigan, hammasi zo'r. Ertalik kelmas ekan. Qog'ozlari qalin ekan. Oldingi yili tez ertilib ketardi. Bo'yashlar yo'qdi. Birinchi sinflarga informatika kitob berishdi. Agar bizga ham berishganda, biz ham qiziqib o'qib, kompyuter o'rgangan bo'lardik. Menga matematika yoqdi, ham yengil, rasmlari ham chiroyli ekan. Kitoblarni oladigan bo'lsak, juda ham zamonaviy, yangicha, rang-barang va o'qish uchun qulay bo'lgan tarzda yaratilgan. Yangi tizimligi ma'lum. Xuddi men o'zim boshqatdan o'qiyotgandek o'zimni his qilyapman. Mana men ota-ona sifatida darsliklarni sifatini, ya'ni ularni mazmun mohiyatini ham ko'rib chiqdim. Bolalar bemalol qo'lda ushlab o'qib, ochib, yozuvlari ham yirik, bolalar tushunadigan qilib, ularni o'sha masalalarini keltirib, chiroyli qilib ko'rsatib berilgan. Bolalarning, ota-onalarning fikrlari ijobiy. Xo'sh, ustozlar nima deyshadi? Hozir eng katta mas'uliyat ham, umid ham ulardan. Ko'nikib qolingan metod va uslublarni unutish, dars rejalarini butunlay o'zgartirish ular uchun birdaniga oson bo'lmasligi aniq. Ammo ustozlarning o'zlari bu ayni kutilgan va biz xohlagan yangilik bo'ldi deyshyapti. Oldingidek dars o'tish kerak emas. Bu topshiriqlarni har bir bolalarimizni ijodiy fikrlashga, o'quvchilarimizni qaror qabul qilishga va erkin o'zini fikrini bildira olishga yo'naltirilgan. Oldin bolalar maktabga kelganda quvlib ana qo'rqib nimadandir nima xavotirda o'tirishadi. Hozir chaqnab turishdi. Bola erkin, ijodkor va kashfiyotchi bo'lish qobiliyati ham agar kitobimizda biz o'qituvchilarga to'g'ri yetkazsak, mana shu qobiliyatlar
rivojlanadi. Bolalar mashg'ulotlari bor. Bolalarga dars o'tkazgandan keyin keyingi darsda amaliy mashg'ulot bor. Bola o'zi bajaryapti, ko'ryapti shu narsani. Fikrlash doirasi ham yomon emas bolalarning-da. Yaxshi, baribir ko'proq ishlasak natija ham yaxshi bo'ladi. Darslik qanchalik zo'r bo'lmasin, juda ham zo'r darslik bo'lmasin, lekin agarda shu darslikni o'qitadigan o'qituvchi agarda darslikda keltirilgan metodikalarni bilmasa, o'quvchiga yetkazib bera olmasa, darslik qanchalik zo'r bo'lishidan qat'iy nazar, biz o'zimizni oldimizga qo'ygan prezidentimiz tarafidan berilgan vazifalarni amalga oshira olmaymiz. Respublikamizdagi metodik birlashmalar va boshlang'ich sinf o'qituvchilarini yig'dik, kaskad usulida 300 dan ortiq Toshkent shahrida yig'ildi-da, ularga hammalariga darslikda ishlatilgan asosiy metodologiya, darslikni o'qitish usullari, turka modellarini amaliy ko'rsatib berildi. Pedagog universitetlari, boshlang'ich sinf o'qituvchilarini tayyorlaydigan ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilariga uchun ham ular uchun malaka oshirish kurslari ham tashkil qilindi. Darsliklar masalasi ustida 4 yil davomida juda ko'pchilik bosh qotirdi. Ilmiy izlanishlar olib borildi. Katta jamoa shakllandi. Prezidentning shaxsan o'zi har bir darslikning mazmuni, sifatiga surati, vaznigacha nazoratga oldi. Jarayon qanday ketayotgani bilan doimiy qiziqib turdi. Sifatli ta'lim. Endi kechagidek dars berishga zamonda o'zi qabul qilmaydi, mumkin emas. Albatta bu birinchi qadamlarimiz. Buni borgan sari sizlar ham takomillashtirasizlar. Endi 5 dan 11 sinfgacha ham tashkil qilishimiz kerak. Mening eng katta hayajonim, tashvishim bu yangiliklarni o'qituvchilar qanday qabul qiladi? U qayerdandir ko'chirib olib kelib bo'lmaydi. Milliy urf-odatlarimiz, qadriyatlarimizga, vatanparvarlikka o'rgatadigan kitoblar kerak. Bu oson emas. Buni kim foyda qiladi? Faqat sizlar. Davlat g'aznasidan maktab darsliklari uchun 920 milliard so'm ajratilgan. Boshlang'ich sinflar endi to'liq yangi model asosida o'qishyapti. 4K modeli: kollaboratsiya, kommunikatsiya, kreativ va kritik fikrlash. Darsliklar ishlab chiqish paytida ilmiy yondashilgan holda amalga oshirildi. Bu yerda keltirilgan matnlarning qiyinlik darajasi, o'quvchilarning psixofiziologik holatlaridan kelib chiqqan holda ularga tushunarli bo'lishi uchun matnlarning ketma-ketligi, qiyinchilik darajasi, rasmlar, suratlar bo'yicha barchasi ilmiy asoslangan holda yozildi. Va darslikni bahosi bo'yicha xalqaro tashkilotlar, ya'ni ta'lim umuman o'sha o'quv kontentlarga baho beruvchi kompaniyalar, tashkilotlar jalb qilindi. Xususan Finlandiya, mana bilamiz, Finlandiya yuqori natijalarga erishib kelyapti ta'lim sohasida. Aynan o'sha Finlandiyaning o'zida joylashgan o'quv kontentlarni baholovchi kompaniyaga berildi va bu tashkilot, demak, darsliklarni aynan yuqori darajada o'sha 21-chi asr kompetensiyalarini rivojlantirishga qaratilganligi bo'yicha ijobiy baholar berdi. Yangi darsliklarning mazmuni, vizual ko'rinishi, ergonomikasiga alohida e'tibor qaratilgan. O'quvchida nafaqat IQ'ni, balki emotsional intellektni oshirish, faqat a'lochilarni emas, dangasaroq o'quvchilarni ham birdek fanga qiziqtirish niyat qilingan. Raqamli manbalar, QR kodlar va multimedia vositalari ham aynan shu maqsadga xizmat qiladi. Yana muhim bir jihatlaridan biri texnologiya fanida bu yerda ko'rganingizdek ixcham ko'rinishda darslik ishlab chiqilgan. Bu yerda uning vazni, uning ergonomik nuqtai nazarda qaraydigan bo'lsangiz, mana chet taraflari ma'lum bir yedirilmaydigan ko'rinishda qilingan, chunki ko'p darsliklar ishlatish natijasida aynan ko'pincha ko'ramiz, yedirilib ketadi mana bu taraflari. Bu yerda esa avval ko'rinishda qilib kelingan. Bu birinchidan, ikkinchidan esa xavfsiz. O'rtoqlari o'rtasidagi tutib qo'lini tortsa kesib ketmaydi. Biz yangi darsliklar ustida ishlayotganlar bilan ham tanishdik. Jamoa o'z ishining professionallaridan, tajribali ekspertlar bilan bir qatorda yosh va kreativ mutaxassislardan tuzilgan. Ular juda katta mas'uliyatni, murakkab va muhim topshiriqni yelkalariga olganliklarini juda yaxshi tushunib turishibdi. Наша команда, можно сказать, очень разносторонняя. У нас идёт сочетание мудрого поколения и молодых крыльев. Потому что иллюстраторы, верстальщики и дизайнеры – это молодежь, у которых есть свой творческий подход, свое инновационное видение. Mm-hmm. И наши мудрые кадры, наши мудрые работники – это редактора, это методисты, это авторы. Mm-hmm. И вот именно в работе при столкновении этих поколений mm-hmm. получилось то, что сейчас находит отклик в сердцах и мудрых, mm-hmm. и молодых. То есть получился универсальный продукт, который на все времена
и для всех поколений является оптимальным. Ухтучи бір хыл нәрсе, бір хыл методике қолышны иладжи ок. Мана чет тілларын оладыген болсек, 7-8 сынып оқучылары сибір даражан олайапты. Бу оқтучысы да болмаса, бу жүдеян бір хыжолатли халат. Мажбула босаям өз үстіде ішлейді. Болмаса четке чықып қолышы анык. Time for work, time for fun. Smile brightly on your way. Bu yıl 500 bin, kelgusi yıl 1,5 bin. Ana shuncha xorijlik o'qituvchilar, native speakerlar, o'quvchi va o'qituvchilarga chet tillarini mukammal o'rgatish uchun maxsus taklif qilinadi. Bu keng qo'llanadigan xalqaro tajriba joriy yildan bizning maktablarda ham ishlay boshladi va bundan hamma katta natija kutyapti. Mehmon ustozlarimizning o'zlari ham Li Jay va Samining aytishicha, o'quvchilarimizning chet tili ko'nikmalari haqiqatda tahsinga loyiq. So, mister, how was your first days in our Uzbek schools? It's been fantastic. I'm very impressed with the behavior. O'quvchilarning xulq-atvori, talaffuzi, til ko'nikmalari meni hayratda qoldirdi. Boya ham ustozlarga aytayotgandim. Men uchratgan o'quvchilar va o'qituvchilar ba'zi inglizlardan ham yaxshi gapirishyapti. Ishlashda qiyinchilik bo'lmayapti. Bundan men mamnunman. Tushunishimcha, prezident va hukumat bu loyihani chet tili ta'limi sifatini yaxshilash uchun boshlagan. O'qituvchi sifatida bu islohotlarni to'liq quvvatlayman. Men kelgunimcha Xitoyda boshqa kasbda ishlayotgandim, ammo bu loyiha haqida eshitganimdan keyin bu noyob qiziqroq yo'nalish ekanini o'ylab, uning bir qismiga hissa qo'shishni xohladim. Because I thought this was a more unique and interesting program and I really want to be part of it. I've been teaching English for more than 4 years now. Ingliz tilini 4 yildan beri o'qitaman. Turli darajadagi, turli millat va yoshdagilarga dars berganman. O'qituvchilarning malakasini oshirish guruhlarida ham ishlaganman. Men o'z guruhlarimda passivlikni kamaytirib, til ko'nikmalarini amalda qo'llashni o'rgataman. Asosiy fokus chet tilida faqat informatsiya olish emas, balki tilni ishlata bilishdir. O'quvchilarning bilim darajasi ingliz tilini inglizchada o'rganish uchun yetarli. Ustozlar bilan muloqot ham oson bo'lyapti va ular doim yordamga tayyor. It's easy to communicate with them and they help me with everything. Ta'limni zamonaviy qilish uchun zamondan ancha oldinga o'tib fikrlash kerak. Chunki bugunning bolasi kerak bo'lsa ustozidan ham o'zib ketyapti. Jamiyatning, mamlakatning faqat ertasi emas, buguni ham mana shu sinfxonalardagi ta'lim tarbiya, imkoniyat, sharoit, sifat va mazmundan kuch oladi. Bular aksioma. Ta'lim, maktab, darslik deyilganda har birimizning aqlimizda savollar paydo bo'laveradi. Qanaqa bo'ladi? Qachon natija beradi? Qolgan muammolarni kim hal qiladi? Bir necha 10 yillik nuqsonlarni tuzatish ustida tinimsiz ishlanyapti va bu jarayonda hammaning hissasi, yordami, vazifasi bo'lishi shart. Bolalar ham, ustozlar ham, ota-onalar va mas'ullar ham barcha buni birdek anglashi va kurashishi kerak. Sağ bo'linglar. Yaxshi ishlaysizlar. Xullas, biz ishlayapmiz. Bu mehnat xolos. O'zbekiston mehnat qaynayotgan makonga, izlanish maydoniga aylangan. Jamiyatimiz uyg'ongan, vijdon ham uyg'oq menimcha. Olma pish og'zimga tush degan aqida bizdan ancha uzoqlashgan va shu holimizga ko'z tegmasin. Va albatta hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.